qizimga homiladorman, 3 kun qornim och qolib ketganda faqat suv ichganman. Kelishlarni kiyib, kolxoz bozoriga chiqqanman. Ko'kat sotish bilan ish faoliyatimni boshlaganman. Qishning yozg'inida ro'zg'or kamchiliklarini to'ldirishni maqsad qilgan Ziyoda opa yosh bolasi bilan savdo uchun bozorga chiqadi. Bolam yonimda sovuqda turar edi. Kalaskaga solib, ko'kat sotib, 1 kunlik ro'zg'orimni, 1 litr oq yog' olardim. 1 kilo makaron olardim. Shu 1 kunlik mahsulotimni olib kelib uyga produktlarni qilib yegan kunlarim o'zim shunaqa baxtiyor edimda. Ko'kat sotishda u qadar tajribaga ega bo'lmagan opa dastlab inqirozga ham uchradi. Ko'katga suv sepib qo'yganman. Birozdan keyin qarasam, ko'katlar shunaqa qorayib ketganda, qishda suv sepib bo'lmas ekanda, qiynalib topib, tilab borib olgan ko'katlarimni ham yomon qilib tashlab yuborganmanda. Shunaqa qiyinchiliklar ham bo'lgan. Ammo hammasiga sabr qildi. Sekin-asta tadbirkor opaning faoliyati kengaydi. Ko'kat oldiga meva savdosini ham qo'shdi. Shunda mahallalarda yurib, semirinka olmalar, 5 yulduz olmalar bo'lar edi. Do'ngacha baho qilib olib kelib, kolxoz bozorida yana meva sotishni boshlaganman. Meva sotib yurib, o'shda teshik tosh degan joy bo'lardi. Ashetdan Xitoyda rosa sitrus mevalari endi o'tib ketgan paytlar bo'lgan. Ashetdan olib kelishni boshlaganman. Ziyoda opaga ko'kat sotishni, undan so'ng mevani yo'lga qo'yishni o'rgatgan ham uning akasi edi. Kunlarning birida ko'ngilsiz voqelik sabab opa kasallik bilan bemorga aylandi. Shu paytda akam bir kechada o'tib qolgandi. Shunda inson bo'lib qolganman. Shundan keyin o'zimga kelmadim, savdoga qaytmadim. Akamga oxirgi so'zim, 3 ta farzandingizni qaramog'imga olaman, o'zim boqaman deganman. Ammo opa o'ziga kela olmasdi. Tinimsiz davolanar edi. Shifokorlar esa so'nggi yechimni aytdilar. Dalalarga chiqib keting. Sog'ligingizni shunda qaytarasiz. Savdoga qaytmang, akiz o'tirgan joylarda yana o'sha insul holati qaytarilaveradi, deshti. Keyin Qo'shtepaga so'rab borsam, nima yer so'rab borsam berishmadi. Rossa ko'p qatnatishdi-da. Oxiri markaziy Farg'onada 15 yil ekin ekilmagan mashi joylarni menga berishdi. Shu tariqa opa markaziy Farg'ona cho'llarida o'z faoliyatini boshladi. Ochig'i suvsiz bo'lgan manzilda faoliyat olib borishi va bu yerni obod qilishga boshqalar ishonmasdi. O'tirishganda latoyda ayollarni men chaqirishda nazarlari ilmagan holatda yangi Spartaga kelganman. Shunda opa bir chiroyli opa ekansiz, batlarni nima qilasiz? Bir kun mashinangizni sotib piyoda ketasiz deshti. Kulib turib ularga chiroyli muomala qildim. Men rostsam irodali ayolman, bir kun ichida obod qilaman dedim. Rosti bu yerni obod qilishni o'zi bo'lmadi. Kimlargadir faoliyatini isbotlab qo'yish uchun ham tinimsiz faoliyat olib borardi. G'allar rejasi to'lmagani sabab yerni oldirib qo'yishni istamagan opa boshqa fermerlarning eshigini qoqardi. Paxtalarim bo'lmasdan paxtalarim pulga olib sotib olaman, topshirdim. Fermerlarda eshigini tayida qo'limga pulni ishlab olib, savolg'imni qaytardim ki, mayli deb. Eshigin tayda o'tirardim. Paxtasini sotib olaman, topshiraman, to'ldirdim. Shaharda o'sgan opa hammasini uddasidan chiqdi. Bugun esa Qo'shtepa tumanida fermer ayol degan nomi ham bor. Boshqalar hurmat qiladi. Opaning yerida o'sayotgan qovun, torvuz, dukaklik o'simliklar xorij bozoriga eksportga chiqariladi. Xullas, opaga havas qilguvchilar ko'p bugun. Bu ekiki ekinlarimiz har doim o'zi sizga oqtarib shekka kelishadi. Sizda bozorga biz chiqmaymiz bozorga. Kamdan kam ana maydasi yoki hali bir nimarog'i bo'lib qolsa, olib chiqishimiz mumkin. Lekin har dori har doim mashinaga kelib o'zi kelib olib ketadi. Siz aytishingiz mumkin, dehqon ayol dalada ham pardoz qilib yurishi mumkinmi deb. Aksincha, har doim oddiylikni tanlagan opa. Ammo shu kuni bizga kichik sirni ochdi. Kecha moyka qildirdim mashinamni ham. Qigizmayman hozir mashinamni ham moyka. Bugun televizorga chiqish uchun o'zimga qarab, o'zim ozgina ruhlantirib, o'zim xursand bo'lib o'zimga qarab keldim. Lekin atay bu har doim bunaqa yurmayman. Tushlikda ishchilar tandirda issiq non yopadilar. Dasturxonda esa mana shu tandirda yopilgan issiq non va paykaldan uzilgan qovun. Ziyoda opa har kuni o'z ishchilar bilan mana shu chalada o'tirib yangi rejalar haqida suhbatlashadi.